lüks kondisyoner, bir oltı motor. Maşina propanda. Qancha yurodagi? 51 000 yurgan. Kraska aka? Toza. Petno ham yo'q. Mutlaqo toza kraska. Yurgani qancha bo'ldi? 60 000 probek. Gaz bormi? Benzinda. Chiqariga kulishtirgan joyi yo'q ekan. 24 000 probekda. Chiqariga kraska yo'qmi? Bir tomchi kraska bo'lmagan do'stlar. Top-toza. 2007-yil ishlab chiqarilgan ekan. Navbatdagi Nexia 1 avtomobilimiz. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, best trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kilogramgacha yoki 7-10 kilogramgacha semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shahardagi через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Qarshi mashina bozoridan Nexia 1, Nexia 2, xullas Nexia so'raganlar uchun hozirgi videomizni boshladik. Hammaga assalomu alaykum. Sizlardan har doimgidek kanal atvini Jahongir. Bugun 31 dekabr. O'zgarishli mashinalar kirgan. Bugun muhim kun bo'lsa ham, shu qilib bor mashinalar qo'ldan kelgancha tushirdik. Kanalda mehmon bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar, like'larni ayamasdan bosib qo'yamiz. Fikrlaringiz kommentariyada kutib qolaman do'stlar. Tayyor bo'lsanglar, biz videorolikni boshladik. Nexia 3 lar ham bor do'stlar, shuni ham innovatsiya qilib qo'yasizlar. Like'larni ayamay bosib qo'yamiz. Do'stlar, ko'rib turgan Nexia 2 avtomobilimiz 2015-yil 1.6 lüks konditsioner. Saqlangan-da bu. Saqlangan demoqchi, ha? Xo'p, kraska yo'q-a? Kraska top-toza ekan. Probeklari 47 000 bo'pti. Super salonda. Kaliti o'zida bo'lsa yoqib ko'rsatamiz. 47238 km. Qaysinga? Ha, unisigami? Ha, metan bor ekan do'stlar, mana. Shu sarob yana tırnalgan. Narxga aka yo'q arendim bo'ladi. Narxda yana bitta sherigimiz ham gapiribdi Nargisini. Buni narxi 105 million ekan do'stlar. Kami bor. Voy bilin. Ke qancha oxiri mashinani? 100 million. 100 million variant bo'lam? Bo'lgan. Ha, boshqa yo'llari ham bor bo'lmasam. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 91. 91lik 220. 84 84. Bu arzonroq variant bo'lsa kerak, ha? 2009. 2009. Kraskasi? Da, kraskasi. Udar. Almashgan detali Krilo'da, ha? Le udar. Aha, narxi nech bo'ladi? 58 oxiri o'sha beraman. Oxiri 58 million. Motor qanaqa edi? Gibrid. Gibrid. Bunga ham shu nomerlarga telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Salonlarni bir ko'rsatib o'tib ketaylik mashinada. Arzonroq variantdagisi kerak bo'lsa, mana bunisi bor ekan do'stlar, 58 million oxiri. Kapot вообще og'ir ekanligi. Metanda bu-ya. Nexia 1ni yaxshiroq variantidan, yaxshi variantidan so'raganlar uchun do'stlar, 2007-yil ishlab chiqarilgan ekan. Navbatdagi Nexia 1 avtomobilimiz.
Kraskasini ham aytib o'tib ketamiz hozir. Motorlarni ko'raylik qani. Hop. 2007 berka. Soz trambler, metallar ustunovka qilingan, 80 tali edi egasi. Hop. Kraskasini so'raganimizda faqat eshik tagida zang bo'lar ekan, o'sha narsalar olingan ekan. Ana DTP bo'lmagan hech qayeri. Radnoy hamma detal, ha? Detal radnoy hammasi. Qani? Bu 80 ta dedingiz, ha? 80 ta. Germetiklarni ko'rishlaringiz mumkin. Oh. Assalomu alaykum. Yaxshisiz? Rahmat. Xudoga shukr. Rahmat. Bo'ldi. Ha, xo'p, xudo xolasi. Mashinalar sotgan ekan akamiz. Biz kanalda mana shu joyga zang, joyga qolib ketdik. Probeg ham 157 000 shu atrofda bo'lgan. Qanaqa qaytarish, tiklash bo'lmapti. 152 000. Qani? Narxi qanchaga? 85 savdosi. 85 kami bor. Bermaganingiz nima bo'ldi? Savdo bo'lgan bo'lsa? 75 ga yo'q. 76 bor. Berasiz? 75 ni ustiga gaplashinglar. 76 ni ustiga. Xo'p, telefon raqamingizni aytib qo'ying bunga. 97-lik 313 0222. Avtomat. Avtomat korobka Nexus so'raganlar uchun do'stlar 2019 yili gazi bormi? Benzinda. Hech qayerga kulish tekkan joyi yo'q ekan. 24 000 probegda. Hech qanaqa kraska yo'qmi? Bir tomchi kraska bo'lmagan do'stlar. Top-toza. Yangi 4 ta balonlar ham qo'yilgan ekan. Mashina avtomat korobka. Chexola qo'yishimiz kerak. Bo'ldi. Bu narx qanaqa bo'ldi aka? Uni 142 deganmiz, kelishtirib beramiz. Yozuvlar bilan turibdi, zapaskalar ham. Mana do'stlar, pechat. 142 million kami bor. Savdo qildimi bozor aka? Narxi chiqdimi? Ha, kitob. Hamma har xil. Bermagan narxi qancha bo'lgan o'zaga? 36 beraman. 136 millionga mashina berilmagan. Ustiga gaplashinglar do'stlar. Telefon raqamingiz 97-lik 804 18 18 18 do'stlar. Telefon qilaverasizlar. Yana bitta Nexa 3 bor akani. Shu nomerlarga telefon qilasizlar. Bunisini ham. Nechinchi yildadir? 21. Ha, 2020 ekan do'stlar. Kraska yo'qmi aka? Kraska yo'q. Metan. Metan ustunovka qilingan, kraska yo'q. Yurgani bir kuruy. 4-chi pakenlar ekan do'stlar, metanlari. Tomchi chiqmaydi kraska? Hech qanaqa. Qani. Bunga ham shu do'stlar chexollar qilib olishimiz kerak. Mexanik korobka. Metanlar tayyor, eng muhimi. Buni nech pul so'rayapsiz aka? Buni 128 savdosi. 128 million kami bor. Buni 120 ga bermagansiz buni. Boyagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mashinalarga variant bo'ladimi yo'qmi aka? Bo'laveradi, bo'laveradi. Ikkalasi ham gaplashsa bo'ladi variantga. Navbatdagi Nexa avtomobilimiz do'stlar. To'g'riroq Nexa 3 avtomobilimiz 2020 dedingiz aka? 2020-yil.
mokri asfalt rangini so'raganlar uchun kraska aka toza, petnoy ham yo'q. Mutlaqo toza kraska. Yurgani qancha bo'ldi? 60 000 probek. Abezlar bor. Benzinda ekan ha? Shumkala qilindi. Eshiram deyman faqat. Qani? Narx qanaqa ekan aka? 130 savdo qilinadi. Bagaj? Mexanik korobka do'stlar. Bozor nima dedi? O'tgan bozor 124 million so'ragani. Boshqa hech kim so'ramadi hozircha savdo qilib. 125 berasizmi? Oxiri shu ekanda, 125 bo'lsa, telefon raqamini aytib qo'ying. 90li 721 77 87. Next 2 dan so'raganlar uchun do'stlar, navbatdagi mashinamiz 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Berkani ko'ringlar, 2015 konditsioner bor, gidravlika ekan, metall ustunlikka qilingan gibrid motor. Ekranizerlari ham bor. Kraska aka? Qaysi? Bitta mana shu Krilada bor. Almashmaganmi? Yo'q, o'zi. DTP mashin bo'lganmi bu birinchi? Yo'q. Urilmagan, ha? Faqat mana shunga sepilgan ekan kraska. Detal radnoy. Qancha yurdagi? 173 000. Super salonda. Avks flashkada ketadi magnitofoniga. Konditsionerlari ham ishlaydi do'stlar. Narx qanaqaga? Narx 92 million. 92 million kami bor. Kami bor, 200 million. Bozor nima dedi-ki? Bozor qancha so'rayapti? Hali oldiroq yetmayapti bu yerda. Bermaganingiz qancha bo'ldi? 83 ga bermadim. 83 ga bermadingiz, 84 berasizmi? 85 ga bo'lsa beraman. Mo'ljali 85. Telefon raqamingiz? 90li 244 0595. Navbatdagi Nexia 2 avtomobilimiz ham 2015. Qisqacha obzori bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Lux konditsioner, 1.6 motor. Mashina propanda. Qancha yurdagi? 51. 51 ming yurgan, bu tomonlar bir kulish bo'lish ish bo'lmagan hech qanaqa. Kraskachi? Bir tomchi kraska. Bir tomchi yo'q-a kraska. Bo'lmasam bir uzoq joydan kelsa bir qaytib ketmaydi mashinaga, ha? Probek kraska. Probek kraskasi yo'q. Do'stlar, ko'ringlar, ha. Magnitofonlar almashtirilgan. Propan tabletka, ha? Zapaskani o'rnida. Narxi nech bo'lgan mashinada? 112. 112? Kami bor. Kami bor. Qancha qildi bermadingiz aka mashinani? 106. 106 ga mashin berilmayapti. 107 la bo'lsa berasizmi aka? 108. Oxirimi? 108 million ekan do'stlar. Telefon raqamingiz? 99. 542. 38-80. Kraska probeglari javob. 100% javob beriladi. Uzoq joydan kelsa ham qaytib ketmaydi. Bir tomchi kraska yo'q. Variantlar berasizmi aka? Uni ham gaplashasiz. Naqd variant qanaqa yo'li bo'lsa gaplashilinadi do'stlar.